Hammaga salom do'stlar. Bugun yana video darsliklarimiz davom etadi. Bugungi video roligimizda chip 2014 operatsion tizimini internetda yuklab olib, fleshka orqali kompyuterga o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Bugungi video roligimizda o'tkazmasdan ko'rib qolishingizni tavsiya qilaman. Nima uchun deganda bu operatsion tizimni o'rnatish jarayonida Windows 7 va Windows 10 lariga qaraganda juda katta farq qiladi. Men bu operatsion tizimini faqatgina ofis va maktab dokument ishlarida ishlaydigan kompyuterlarga tavsiya qilaman. Nima uchun deganda kuchli kompyuterlarda bu operatsion tizimimiz ishlamaydi, faqatgina Emberda ishlaydi, Wi-Fi'da ishlamaydi. Do'stlar, bu operatsion tizimimizni o'rnatishdan oldin kompyuterimizni yoqqan holatda qaysi bir diskimizni o'rnatadigan bo'lsak, o'sha diskimizning hajmini ko'rib olishimiz kerak bo'ladi. Nima uchun deganda bu operatsion tizimimiz o'rnatayotgan paytda gigabayt emas, megabayt shaklida ko'rsatib beradi. Masalan, aytishim mumkin 1 gigabaytimiz 1000 megabaytga teng bo'ladi. Ana endi do'stlar, ko'p gapirib o'tirmasdan video darsligimizni boshlaymiz. Chip 2014 operatsion tizimimizni kompyuterga o'rnatamiz. Birinchi navbatda internet orqali dasturni yuklab olishdan boshlaymiz. Google'ga kiramiz. Google'ga kirib turib, mana shu qidiruv joyiga yozishimiz kerak bo'ladi. Bizaning saytidan o'zidan yuklab olamiz. Xo'sh, bu yerga yozamiz. Boshqa ingliz tiliga o'tkazib olamiz. Chip xp.ru deb yozamiz bu yerga. Va kiramiz shu saytga. Mana saytga ham kirib oldik bo'lsa, mana ko'rib turganlaringiz har xil dasturlar bor bu yerda, yuklab olishingiz ham mumkin. Bizga hozir kerakli chip dasturi operatsion tizimi kerak bo'ladi. Mana bu yerda ko'rib turganlaringizdek, mana ko'rsatib berib qo'yibdi. Chip usubi 2014 final deb qo'yibdi. Bu yerda fleshka orqali kompyuterga o'rnatishni dasturini ko'rsatib berib qo'yibdi. Bu yerga esa disk orqali o'rnatish. Agar siz kompyuteringizga chip 2014 finalni disk orqali o'rnatmoqchi bo'lsangiz, bu yerga bosib turib yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Agarda fleshka orqali o'rnatmoqchi bo'lsangiz, bu yerda. Hozir men hammaga qulay bo'ladi deb fleshka orqali o'rnatib ko'rsataman. Bu yerga mana shuning uchun chip usubi 2014 final degan joyga bosaman. Xo'sh, bu yerga kiramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Ko'rib tursizlar. Pastroqqa tushib kelamiz. Mana fleshka o'rnatish uchun mana shunday ko'rinishlarni ko'rsatib o'tdi. Mana bu yerda obvezatni fleshkaga yozish uchun ikkita dastur ham bor. Yukda bo'layotgan paytda bizga o'zi bularni ham yuklab beradi. Xo'sh, pastroqqa tushamiz. Bu yerda qanday qilib fleshkaga yozishlar ko'rsatib o'tdi. Do'stlar, bu chip 2014 finalni Rufus yoki UltraSO orqali yozib bo'lmaydi fleshkaga. Bizda obvezatni programmalar bor. Mana pastroqqa tushib kelamizda va bu yerda skachat torrent deb yozilgan joyi bor. Shunga bitta bosib kiramiz mana shu joyiga yuklab olish uchun. Mana mana shunday ko'rinishda chiqarib beradi. Mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, versiyasi programma deb chiqib, 2014 final deb yozib berdi. 2014 yilda chiqqan Microsoft obvezatni sayt deb ko'rsatib berdi. Bu yerda yozuv tarzi ruski va faqatgina 86 bitligi bor, 64 bitligi yo'q do'stlar. Bu operatsion tizimimizni pastroqqa tushib keladigan bo'lsak, mana ko'rsatib o'tdi, protsessor qanaqa, ozuvimiz qanaqa bo'lishi kerak, shunda normal ishlaydi deb bizga ko'rsatib o'tdi do'stlar. Xo'sh, pastroqqa tushib kelamizda, mana ko'rib turibsizlar, bu yerda bu operatsion tizimimizning hajmi 4.1 GB ni tashkil etar ekan. Xo'sh, yuklab olish uchun mana bu yerga bitta bosamiz, bizga torrent faylini yuklab beradi. Mana bunday joy chiqadigan bo'lsa, ikkisini bosib yuboramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, pastda bizda torrent faylini yuklab berdi do'stlar. Mishkamizni o'ng tarafini bosamiz va aktivga bosamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, bizda torrentga hammasi yetkazib berdi. Bunday yozuv chiqqanini sababi men oldin yuklab olib bo'lganim, bu yerda netni bosib turaman, sizlarga ko'rsatib beradi, yuklab olasanmi deb. Qanday programmalarni ko'rsatib bersa, hammasini yuklab olasizlar do'stlar. Men hozir bu yerda bu dasturni yuklab olib qo'yganman, shuning uchun bu yerda bu dasturdan endi chiqib turamiz do'stlar. Ko'rib yani endi saytdan ham chiqib ketamiz. Yuklab olib bo'lganlarimizdan keyin do'stlar, mana bu yerda menga Zavrusiya bo'limiga tushadi. Mana ko'rib turganlaringizdek, chip usubi 2014 final deb ko'rsatib berdi. Shuni ishga kiradigan bo'lsak, mana obvezatni operatsion tizimimizni o'zgartirdi va ikkita dastur ham bor fleshkaga o'rnatishimiz uchun bo'ladi. Do'stlar, fleshkaga o'rnatish davomida bitta programma yana kerak bo'ladi. Bizga WinRAR programmasi kerak bo'ladi. Kompyuterni o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, ana endi fleshkani kompyuterga qo'yamiz va boshlaymiz fleshkaga yozishni.
Xo'sh, birinchi bo'lib usul format to'lisiga kiramiz. Bu birinchi dasturimizni administrator nomida o'chamiz. Mishamiz o'ng tarafiga bosib, administrator nomida o'chamiz. Mana shunda ko'rinishda bizga ko'rsatib berib qo'ydi. Men o'z qo'ygan flashga 32 GB flashga ko'rib turganlar izladi. Mana shunda ko'rinishda bo'ladi va bu yerda nachatga bosamiz, format qilamiz do'stlar. Do'stlar, agar flashingizga kerak narsalar bo'ladigan bo'lsa, olib qo'yishni tavsiya qilaman. Bu yerda nachatni bosamiz va da. Flashimiz format bo'lishni boshladi do'stlar. Mana flashkamiz ham format qilib qo'yildi. OK'ni bosamiz bu yerda va dasturdan chiqib turamiz va endi keyingi dasturga kiramiz. Bu yerga men kompyuterga kiradigan bo'lsak, mana do'stlar, flashkamizda hech narsa yo'q, ko'rsatib berib qo'yibdi. Bu yerda X'ni bosib turamiz va ikkinchi programmamizga kiramiz. Buni ham administrator nomida ochamiz. Mana shunday bizda ko'rinishda bo'ladi do'stlar. Bu yerga bosamiz va bu yerda mana bizni flashkamizning hajmini ko'rsatib berib qo'yibdi. 31.96 MB deb ko'rsatib berib qo'yibdi. MB shaklida. Shunga bitta bosamiz va bu yerda ustanovka deb bosamiz. Va mana shunday holat bo'lgan paytda enterni bosamiz. Mana do'stlar, bo'ldi. Ana endi bu yerda bu dasturdan chiqib ketmagan holda ana endi chip 2014 final ustiga bitta bosib beramiz. Mana shunday qilib bizda WinRAR'ga o'tkazib beradi do'stlar. Bu yerda isminishga bosamiz va bu yerda endi fleshkamizni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Fleshkamizni ko'rish uchun mana G harfi bilan belgilab berib qo'yibdi. Xo'sh, pastga joylab turamiz. Bu yerda tanlaymiz va OK'ni bosamiz. Mana fleshkamizga Windowsimiz o'ta boshladi do'stlar. Shu xolos, ana endi o'tib bo'lishini kutamiz. Mana flashkamizni ham operatsion tizimimizga o'rnatib oldik. Ana endi buni kompyuterga qo'yamiz va operatsion tizimimizni o'rnatishdan boshlaymiz. Flashkani qo'yib oldik. Ana endi kompyuterni yoqamiz. Kompyuterimizni yoqganimizdan keyin klaviaturada F12 va F11 klavishlarini tez-tez bosib turishimiz kerak bo'ladi. Va bizda mana shunday oyna hosil bo'ladi. Ko'rib turganlaringizda de, mana yaqinlashtirib ko'rsataman va pastroqqa tushib turamiz. Kelamizda flashkamizni tanlab ko'rsatib yuborishimiz kerak bo'ladi. Mana usubi degan joyga kelib turamiz va enterni bosishimiz kerak bo'ladi. Enterni bosamiz. Va bizda mana shunday ko'rinishda chiqarib beradi do'stlar. Bu yerda hozir bir narsani ko'rsatib o'taman. Yanglishmasdan sizlar ham o'rnatayotgan paytda shu joyga bosishingiz kerak bo'ladi. Mana bu yerga kelib turamiz. Bu yerda yozib qo'yibdi avtomatik ustanovka chip Windows XP 2014 final deb yozib qo'yibdi. Mana shunga kelib turamiz. Enterni bosishimiz kerak bo'ladi operatsion tizimimizni o'rnatish uchun. Enterni bosamiz. Va ozgina vaqt kutib turamiz. Mana shunda ko'rinishda bo'ladi. Bizga Windowsni o'rnatish uchun tayyorlab ko'rsatyapti hozircha. Ozgina vaqt kutib turamiz endi bu yerda. Va mana bo'ldi do'stlar, ana endi bizda disklarimizni formatlash uchun hozir chiqarib beradi bizda bu yerda endi. Mana bu joyda endi proverka qilyapti do'stlar, o'rnatishimiz uchun va mana bizda chiqarib berdi do'stlar. Mana bu yerda endi pastroqqa tushib ketsak, mana bunda meni kompyuterimni pamiyatlari ko'rsatib berib qo'yibdi. 3-4 ta bo'lakka bo'lingan va bu yerda tepada meni mana hozir Windows operatsion tizimimni o'rnatish uchun berib qo'ygan diskim. Men hozir shunga o'rnataman. Sizlar bu yerda qarab qaysi biriga o'rnatadigan bo'lsangizlar, o'shanga o'rnatishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, bu yerda hozir men tanlaymanda menda hozir bu yerda D harfi bilan ko'rsatib berib qo'yibdi. Men shunga o'rnataman hozir. Shunga o'rnatishim uchun enterni bosaman bu yerda. Mana enterni bosib oldik. Ana bizda mana shunda ko'rinishda chiqarib beradi. Format qilishimiz kerak bo'ladi. Tepaga chiqib turamizdan. Bu yerda eng tepadagi birinchini tanlaymiz. Bistra tez formatlaydi deb ko'rsatyapti. O'shanga olib kelib turib enterni bosamiz va bizda mana shunda ko'rinishda hosil bo'ladi. Bu yerda yozib qo'yibdi, sen rostdan ham formatlaysanmi deb so'rayapti. Ha, biz formatlaymiz. Formatlash uchun F harfini bosishimizni ko'rsatyapti mana. Klaviaturamizda F harfini bosamiz va diskimiz format bo'lyapti. Ozgina vaqt kutib turamiz endi bu yerda. Mana format qilib bo'ldi. Bu yerda endi tekshiryapti Windowsim. Bu yerda ham ozgina vaqt kutib turamiz endi. Do'stlar,
Dostlar, video dərslik davomida hozir bir narsani aytib o'taman. Faqatgina kerakli joylarni ko'rsatib, aytib tushuntirib o'taman. Bu o'rnatayotgan paytda faqatgina shu joylar chiqadi. Sizlar qo'rqib o'tirmaysizlar uchun. Mana hozir davom etyapti. Mana fayllarni ko'p yaqilib bo'ldi. Ana endi bu yerda perezagruzga beradi kompyuter uz avtomatiki. Kutamiz. Mana perezagruzga berdi va yonyapti. Mana kompyuterimiz ham yondi do'stlar. Ko'rib turganingizdek, chip 2004 operatsion tizimimiz kompyuterga o'rnatilishni boshladi endi. Mana do'stlar, kompyuterimiz ham chip XP2004 final operatsion tizimi o'rnatilishni boshladi. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerda ozgina sanab ham ko'rsatyapti. Ahamiyat bersangizlar, mana 39 minut ichida bo'ladi deb ko'rsatyapti bizda. Xo'sh, video darslik davomida aytib o'tganimdek, kerakli joylarni ko'rsatib boraman do'stlar. Videoni o'tkazmasdan ko'rib olinglar. Agarda sizdan bunaqa joy chiqib qoldi deb menga savol qilib berib o'tirishlaringizga hojat qolmaydi. Xo'sh, davom etamiz endi. Mana bu yerda ustanovka deb boshladi. Bu yerda mana yurib ham kelyapti. Mana ozdan to'lishib. Agarda sizda operatsion tizimni o'rnatayotgan paytingiz mana shunday oyna hosil bo'ladigan bo'lsa, mana ko'rib turibsizlar, ozgina yaqinlashtirib ko'rsatib yuboraman. Mana shunday oyna hosil bo'ladigan bo'lsa, hech xavotir olib o'tirmang. Bu operatsion tizimimizni o'rnatayotgan payt o'zining kerakli dasturlari va driverlarini o'z avtomatik o'rnatib boradi. Bu yerda hech narsaga X ham bosmaymiz va D yoki Net tab ham chiqarib bermaydi. Mana shunday qilib o'z avtomatik davom etadi, o'zi o'rnatadi va o'zi avtomatik yo'qolib ketadi. Faqatgina biz kutamiz. Mana shunday yozuv chiqargan paytda do'stlar, qotib qoldi deb xavotir olib o'tirmanglar. Mana shu holatda ozgina vaqt kutib turiladi o'zi. Mana operatsion tizimimizni ham o'rnatib bo'la keldik do'stlar. Ozgina vaqt kutib turamiz. Bu yerda kompyuterimiz endi mana 1 minut qoldi deb ko'rsatyapti. Kompyuterimiz perezagruzga berish kerak endi bu yerda bo'lganidan keyin. Mana kompyuterimiz perezagruzga berishga ketdi. Kompyuterimiz o'chib qaytadan yonadi. Ana yonyapti. Mana do'stlar, kompyuterimiz ham yondi. Hozir endi kompyuterimiz ham yonadi va endi sizlarga driver va dopanetining programmalarini qanday o'rnatishni ko'rsatib o'taman. Mana yonyapti kompyuterimiz ham. Do'stlar, mana shunday qilib yonib ishlaydi bu chip 2004 final operatsion tizimimiz. Mana yondi do'stlar, ko'rib turganlaringiz mana shunday ko'rinishda bo'ladi do'stlar. Aytganimdek, bu operatsion tizimimiz faqatgina ofis ishlarida ishlaydigan kompyuterlarga tavsiya qilaman. Dokument ishlari uchun ishlatiladigan, mana ko'rib tursa mana shunday yondi. Bu yerga bosadigan bo'lsak, mana bu yuz ko'rinishi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Mana bu yerga keladigan bo'lsak, mana moy kompyuteri kiramiz, mana shunday ko'rinishda chiqarib beradi. Ana endi sizlarga buni driverlarini o'rnatishni ko'rsataman. Moy kompyuteriga kiramiz va bu yerda fleshkamizga kiramiz. Mana fleshkamizning ichki tuzilishi, fleshkamizga bu yerda endi mana setup deb qo'ygan joyi bor. Mana shu setupga bitta 2 marta bosib kiramiz. Va mana shunday qilib bizda oynasi hosil bo'ladi do'stlar. Mana ko'rib turganlaringizda hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. 2 marta bosdik va kirdik. Do'stlar, mana bu yerda yozib berib qo'ydi. Mana ko'rib turibsizlar, ustanovka driver deb yozib berib qo'ydi. Hozir men mana shunga bosib yuboradigan bo'lsam, kompyuterimizga driverlar o'rnatilishni boshlaydi. Agarda sizda qanday kompyuter bo'lishidan qat'iy nazar, bu ni driverlarni topib, o'zi avtomatik o'rnatib beradi. Driverlarni o'rnatib bo'lganimizdan keyin kompyuterimizga
o'tkazishga beramiz va yoqamiz. Yoqganimizdan keyin programmalarni o'rnatishni boshlaymiz. Programmalarni o'rnatish uchun mana bu joyga kelamiz. Hozir men driverni o'rnatib ko'rsatib o'tirmayman do'stlar, o'zlaringizga bajara berasizlar. Operatsion tizimimizni o'rnatib bo'lgandan keyin to'g'ridan-to'g'ri keyin driverni o'rnatishda kerak bo'ladi. Men hozir o'rnatmayman, hozir programmani bitta ko'rsatib o'taman. Va o'sha programma degan joyga bosib kiramiz. Mana shunday ko'rinishda kirishni boshlaydi do'stlar. Video darsligim juda ham cho'zilib ketmasligi uchun do'stlar iloji boricha qisqaroq qilyapman. Mana do'stlar, mana shunday ko'rinishda bizga ochilib beradi. Mana bu minusga bosadigan bo'lsak, mana bunday petitsiya qo'yib turgan bo'ladi. Bunga bosadigan bo'lsak, ilib turadi. Bunga bosadigan bo'lsak, petitsiyalarni hammasini yo'q qilib beradi. Plusga bosadigan bo'lsak, hammasini ochib beradi. Bu yerda endi mana dopamin programmalar juda ham ko'p do'stlar. Xohlaganlaringizni ustunib yuklashingiz mumkin. Masalan, bu yerga keladigan bo'lsak, Office 2003, 2007, 2007 yillari bor va bu yerda WinRAR va Zipfile programmalari, Total Commander ham bor. Pastroqqa tushib keladigan bo'lsak, Google, Yandex, Opera va pastroqqa yana tushib keladigan bo'lsak, mana video ko'radigan programmalar, AIMP va Photoshop dasturi ham bor ekan bu yerda do'stlar. Mana ko'rdim, Nero, mana shunday qilib xohlaganlaringiz ustunib qilaverasiz. Hozir bittasini ko'rsatib o'taman, lekin ustunib qilmayman. Shu yerga olib borib ko'rsatam ustunib qilinadigan. Masalan, Total Commander'ni ustunib qilmoqchi bo'lsak, bu yerga petitsiyani bosamiz Total Commander'ga va bu yerga dalini bosamiz. Mana ko'rib turibsiz, mana shunday ko'rinishda bo'lgandan keyin bu yerda ustunibga bosadigan bo'lsak, Total Commander bizda ustunibga qilishni boshlaydi do'stlar. Ana mana shunday qilib do'stlar, o'zlaringizning shaxsiy kompyuterlaringizda chip 2014 final operatsion tizimini o'rnatishingiz mumkin do'stlar, hech qanday qiyin joyi yo'q. Internetda YouTube ham olib ko'rsatdim va flashga qanday o'rnatishni ham va kompyuterga qanday o'rnatishni ham ko'rsatib o'tdim. Ana endi men sizlar bilan xayrlashaman do'stlar. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda sizlarni ko'rishguncha deb qolaman. Hammaga xayr, sog' va salomat bo'linglar.